بسم الله الرحمن الرحیم یه طلب داخل خلاصه پوچه قایدن باشلدیک خمه گه السلام علیکم سنجر بیگ اوز کنم حرومت لابنه چلاره انا بگم خبتا نین سیشن بکنه 3 سنتیابر 2024 چیل بس فرحان اولیاتی 3 کپدیک تومانه پوچه قای محل هسته همیز یعنی که الهام جان اکیمز اولی اکی گیمز حرومتی اکی بکلر بخولارد گیگنتلردن کی گن Xorazmdan, Samarqand lakalarimiz rosa kutgan i o'shalar sevadigan buqolardan kelgan gigantlardan xudo xolosa tonna bo'ladigan variantlardan. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib o'tayotgan videolarni bilishlardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lsa. Hurmatli aka-ukalar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Sababi biz 4 patta mollar chiqaramiz. 1-chi qoramiz chiqadi, 2-chi qoramiz chiqadi, 3-chi qoramiz chiqadi va nihoyat u yoqda molxonaning ichida turgan Qirg'izistonning shivos novoslari chiqadi. Hammasini oxirigacha ko'ring, hamma ma'lumotga ega bo'lasiz. I shunga qarab telefon qilib o'tasizlar, nomerlar ekranda, qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bo'ladi, onlayn savdodan qilib berishadi. Menga palon so'mdan yoki mana molingizni sumka qadin tashib bering deb sizlab erinishmaydi. Maqsad sotish, bu yerda shunchaki reklama emas. Mening nomim bor deb reklama qilinmaydi. Maqsad sotish sizlarga yetkazib berish. Xolisa xalq xizmati yurgan Ilhom akamiz bilan hozirgina suhbatda olamiz. I undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor, Sanjerbek uzum nomlangan. YouTube obuna bo'lib qo'ysanglar, akamiz uyimizning lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'ylab aloqa lokatsiya bo'lib kelinaveradi, bu xolosa u yog'iga sekin bosavdasizlar. Telefon qilib ajnaga tushib qolishingiz mumkin yoki gaplasha olmay qolish mumkin. Bu yerda video chiqqandan keyin odam ko'payib ketadi, bu xolosa i savdolar ko'payib boshlanib ketadi. Ba'zi paytda telefonga javob berisha olmasa, lokatsiyani bitta bosib kelaverasizlar. Nima deysiz, Xom aka? Albatta, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sanjarxon aka, keling. Xom aka, sog'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Charchamaysiz. Sog'ingiz yaxshimi? Obunachilaringizga alangali salom deb qolamiz aka. Xudo xolasa, musofirdan kelgan Abdush Salom aka. Alloh panohida asrasin hammani aka. Aka, yangi patentlar kelgan. Aka, mollarni chempionlardan xudosi yangilari keldi. Svejiy kecha kechqurun tushgan aka, mollar xudo xolasa. Samarqandga yetib bordi, o'tgan patent. Mollar yetib bordi aka, o'sha toyloqqami? Shunga yetib bordi xudo xolasa. Endi mana bu yerdagi yangi qora 4 partiya buqamiz bor aka, xudo xolasa. Bo'ldi. Birinchi qaysi tomondan? Aka, birinchi kichkinalardan boshlab olaylik. Zinani boshidanmi? Ha, farqi yo'q, xolasa siz bu tomondan aka. Siz nima desangiz shu. O'zingiz ko'nglingiz dilingiz ketdi aka, mana shu boshlardan boshlaylik, xudo xolasa. Mana shogirdlar shu yerda ekan. Aka, kechagi chiqargan videomiz aka qilib bergin degan akalar borda. Kecha chiqargan mollarni 5 mingta sotib qo'ydi. Yo'q-a? Tirs sotildi aka. Bozorini bersin aka. Aka, mana shunaqa mol so'raganlarga o'shancha pochtadan qo'yib beraylik aka. Shogirdingiz farzand o'g'li qizmi? Qizcha, Alloh xohlasa. Umri bilan bergan bo'lsin, jannati bo'pti. Qizlar muborak bo'lsin. Nechinchisi? Birinchisi. Mashalloh. Menda 3 qizim bor. Ha, yaxshi, xudo xohlasa. Qiz juda mehribon bo'ladi. Xudo xohlasa, kichik katta bo'lsin. Yo, aka. Ismini nima qo'ydingiz? Solixa, loyim Solixa qiz bo'lsin. Ismi jismiga mos bo'lib, juda yaxshi. Shogirdlari qizli bo'lgan, o'tgan syomkada kelganimizda aqiqa qilishuvdi-a? Aha. Juda yaxshi. Qani? Mashalloh. Bitta duo qilib qo'ylanishi shogirdlarini farzandlari xudo xolosa. Birinchi farzandlarga qiz farzand bo'libdi. Loyim bu ukamizga ham, menga ham, hamma-hammasiga ham o'g'il farzandlardan bersin orqasida. Amin, loyim. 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 Xudo xolosa. Muhammadjonda 2 egizak a? Ha, mashhur davshancha aka. Yana sizda ham egizak bormi-da? Ha, aka. Sizda ham egizak farzand bor-da? Muhammadjon o'sha shogird aka. Yo'q. Qoyil. Loyim, loyim aka. Aka, shunaqa. Men Sanjarxon aka kayfiyat chog' bo'lgani yaxshi aka. Dimog'i chog' qilib ishtiq qilganiga nima yetsa aka? Albatta aka. Xursandchilikqa nima yetsa aka? Shuni ayting. Qani haydadik. Bular o'tdan-o'tdan kelmagan, uzoq joylardan kelgan mollar-da bular. Hozir assistga aka bular. Mana quloqda belkasini ham ko'rib qo'yasiz. Mana. Mashinada shoshilmasdan sekin-sekin o'tkazaveramiz. Mollar holatini ko'rsatamiz. Kichkina deganimiz bilan professional mashinalardan kichkina xolos, lekin bu mollar katta mollar. Bitta qora aka mana shu qona. 1.20, eng kichinasidan 1.15 kelib qolishi mumkin, bo'lmasa 1.20dan kattaroq variantlar bor. Bular 3 yoshiga kelib kelmagan mollarimiz. Bu birinchi qora. Son nechta Ilhom aka? 13 bosh aka bu yerda. 13 bosh. Voy, bitta 100 ekanda aka. Samarqandda dirs aka, xudo xolosa. Xudo xolosa. Bu safar Xorazmga kelamiz, Arjidayu. Xudo xolosa aka. Ilhom aka. Xudo xolosa. Loyim. Ammo bu qanaqa hajjana, tonna bo'lganlar. Xudo xolosa. Ilhom aka, nima deymiz narxlarini aka, chiroyli qilib. Aka, bu yerda aka bu 13 talik ichidagi 17.5 dan tortib aka, 2 ta 14.5 dan qilib beraman aka, 2 ta 14.5 dan. 2 ta 14.5. Aha. Shu ikkitasi bor. Ko'rsatib qo'yamiz aka, chiqasiz desangiz aka. Bo'ldi, ko'rsatamiz aka. Bo'ldi. Qaysi biri aka? Mana bittasi aka, mana mana. Bittasi mana shunisi. Mana bittasi mana mana bittasi. Shunda ajratib. Bittasi mana o'zi. Ajratib ko'rsatib qo'yamiz mana.
Bo'ldi. Tosh, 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 tosh. Mana. O'tsin, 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 o'tsin. Mashalloh. Bular tonna bo'lsin bu qala. Ana buni qarang, sanjoq ana. Haydoring. Yorvaraman degandan ana qarang. Haydoring. O'ynab turgandan hali o'ylanib turgandan emas aka, o'ynab turgandan. Ilhom aka, ilhomlaringiz kelaveradi aka. To'g'ri aka, qarang. Qoyillikni. O'ynab turgandan olarsin-da. Bo'ldi. 14 yaddan. 14. 28 sodasi bor. 29 bo'ladi. 29 bo'ladi. Adashib ketaman. 28 ham ketdi mana shekilasi aka. 28 ga. Yo, aka, voy, men tirs aka, qarang, o'zingiz gapingizga qarashga. Vijing deb turadi. Tirs. Bu yoqni 17 desak bo'ladimi shunda tepani? Oldi 17 yarim aka. 17 desa qanaqa bo'ladi? 17 desa to'g'ri kelmaydi aka. 17 bilan 250 qilib beraveraman aka. 50 ga nima bor aka? Yo, aka endi hali 100 ta, 200 ta degim kelmadi. Mana, mana shu bitta joygacha mana shu 17 tani. 16 tami, 17 tami? 13 ta bitta. 13 ta kechirasizlar. 15 boshdi. 15 yarimdan ketdi Samarqandga deb kirib boradi mana shuni olsa. Siz qilsak. Bu 500 ni nimaga qo'yib aytayapti? Aytaymi sizlarga sirini. Savdo bitishiga aytayapti-da. Men shunaqa sirlarni fosh qo'yaman deydi Ilhom aka. Yo, baribir menga qarang, so'rayapsiz-da, siz o'zim bilib qolyapman. So'rayapsiz, 29 desam 28 dedim. Keyin 500 ni o'tib berdim o'zim. Barakasini bersin. Kirgizaveramiz bularni. Bo'ldi aka, kirgizaveramiz. Ketdi bular, kirib ketaversin. Endi ikkinchi partiyani chiqaramiz. Sanjarxon aka, mana shu 13 tani olsa, telefon qilishib, o'sha birinchi qo'rangni ber desa aka, 15 milliondan Samarqandga kirgizib beraman mana shu qoladi. Bo'laradimi? Xullas aka, xursand bo'lamiz. Sementallar. Bitta ikkita bo'lsa, dastlabkasini nima qilamiz Ilhom aka? Dastlabki kelishiladi, jaldan. Bir-ikki kun kutib qolsa, ketaveradi. Endi Voha tomonga, vodiy tomonga bepul. Vodiy bo'lsa, bitta bo'lsa ham ketdi. Bo'ldi. Sirasi, shu yerda mahallada mashinalar bor. O'ylanmasdan tashlab kelinaveradi. Ha, yo'q, hozir aka. Agar Voha tomonga bo'lsa, o'zingiz tashlab kelasa. Texnika zamoni aka, shunda tirs. Ikkinchi partiyamizga o'tamiz, sekin-sekin ikkinchi partiyada mollarni chiqaramiz. Ishtahani qarang bular aka. Shopfullatni ishini qarang. Yeyman deyaptimi? Qarang. Nimani bo'lsa? Ha, qarang. O'zini to'ldirib yegan mol boshqada. Ya, albatta. Chiqolsin. Hajjanani. Haydoring. Mashalloh. Bular ko'chada o'ynasa, eng kichkina ham menimcha 1.8 keladi-ku bo'ylari. Endi taxminan. Ularni yangi kelgan molni vesida ko'p patri bo'lishi mumkin. Aytgan vesimiz chiqmay qolishi mumkin. Mashinadan chiqar. Haydasin, hayda, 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 hayda. Bitta chiqsa. Ana buni qara. Ana buni qara. O'ta delovoy aka. Ma, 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 ma. 400 dan kam kimsa kerak. Eng kam bo'lmadi deganda 180-190. Bo'lmasa 400 tepasida. O'xshi. Hoy. Chiqar. Hajjat. Kepman shekliga. Men xalaqit beryapman shekil bularga. Chiqishiga. Qaytib kirib ketyapti. Qani, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Hoy, ana. Chiqdi. Ha. Ochtirgan. Kirem hayda shora. Kiring, kiring, yordam beraman, palvon. Kiring. Ilhom aka kirdi, qo'yavering. Endi chiqib ketadi. Hoy, hoy. Hoy, hoy, yo. Endi sekinlar. Uni lag'ani chiqishdi. Juda yaxshi, chiqib olsin sekin-sekin. Xudo xolosa, birinchi o'rinni barakasini bersin, bozorini bersin. Inshaalloh, bo'ladi zo'r. Hayding. Hajjonavalla. Hajjonavallar, mashalloh. Soni nechta? 17 bosh aka. Oh. Bitta katta sizga sig'adimikan, ha? Sig'adi. O'shinga mo'jala o'zi bo'lib qolgan shekilda. Bitta qora aka. Lekin mollarni katta ekan deb o'ylanyapman, lekin katta sizga. Molla aka, bari oyoq qo'li butun dala bu qola. Haqiqat chorva aka. Xudo xolosa. Juda oyoq qo'li uzun katta mol ekan bularda. Mana qorani qarang. Arqasini ko'ryapsizmi boy aka? Mollarni. Xudo xolosa zo'rmi? Bitta qaytarib bering ana shuni. Shuni. Mashalloh. Ana novos qarang. Bu bo'ladi endi bu paytlar. Xudo xolosa. Sanjahon aka. Haqiqat bo'laman deganlar aka, bo'laman deganlar. Loyim bo'lsin aka. Tonna bo'laman deganlar. Mana qarang, karobkalar qarang. Tonna bo'lib ketsin loyim, birinchi o'rinda. Mana qarang jonivorlar. Aytayapman, boshida adashmagan ekanman, hurmatli gullar, Samarqand bilan Xorazm og'alarim bitta avjida ekanda. Mana qarang. O'zimizda Andijon ham o'ta seriyozmi? O'zimiz aka, Farg'onadan ham so'ragan akalarimiz bor. Ha? Ana aka, o'zimizda. Bizda Dang'ada, mana shu Qo'qon atrofida Dang'ada kuchli-a. Ha, kechiring. Aka o'zi chorva mollar qarang. Nima qarang? Jannatlar. Sementchalar lekin oltinli boy akalarimiz uzumni sotib, hozir pulni taxlab o'tirishibdi-da. Albatta aka. Yomon qilishyapti. Tashakkur. Nechpil Ilhom aka? Bularda aka
kelishtirib beraveraman aka. Qanchadan endi aka? Aka buni ichida oldi 25 26 million olamiz, undan narx qo'ymaymiz aka. Na, qo'ymang aka, kelib qo'ying. Aka, oldi 23 milliondan keyin tilla olaveradi aka. 23 milliondan. Ha. Oldin, ha? Aha. Ikkalasi nechi bular aka? Bu yoqqa hayda bering. Hoy, hoy, hoy. Aka, mana shu ikkalasiga hozir bitta ko'rib qo'yasiz. Voy, ana boshlab qaring. Ay, jonovlar. Qarang. Bular ham 35 dan kam emas. Tunni bo'g'inlar aka, qarang. Loy. İlham aka nechi bular ikkalasiga? Aka, mana shu ko'ni 23 million baho qo'yaman, o'tib beraman savdosi bor. 23 milliondan. Da, 23 milliondan. 23 million desangiz, sen topib shoshmasin. Ikkovi, aka 23 milliondan 46 million, qarang. 46. Aha. Savdosi bor. 44 ga ketadi. Yo'q, aka, unaqa emas. 45 yarim ga ketdi. 45 da jitchi hayr qilib beraman deng. Aka, 45 ga siljisini beraman. 45 ga qilibman. Siljisini beraman. Telefon qilsin. Bo'ldi aka, telefon ham qilmas. Mana shu ikkalam oldi, jo'nat 45 ga desin, ketdi aka. Telefon qilmasa qanday jo'natdingiz unda? Yo'q, hali o'zim mana ikkita 45 deganini chiqardi, siz chiqarib yuboraman aka. Bo'ldi. Mana bu qolar qarang aka. Bo'laveradi. Bu qani bor aka, ko'zi kuydiradigan bu qolar aka. Xudo xolasa. Loyim, bozordan bersin birinchi o'rinda. Loyim aka. Uni loy qarang. Hajjini. Ko'kraklar juda katta nima bo'lsa ekan. Ot kelada qaynab yuradi-yu, shunday yuribdi aka, mana oldini ko'tarib ko'raklarni. Uni loy qarang. Achchon vallar. Zo'r. Mana. Bularni sekin kirgizamiz. Hozir to'xtab turasizlar. Aha. Men bitta Instagramga olaman. Shu bilan. Mana qarang. Kirgizaveramiz bularni. Funga ishlab qolasizmi? Ishlayapman. Qalaysan deyapti, qara. Ho, qalaysan. Kirish qarang mana. Bitta delovoya? O'ta, o'ta, o'ta aka. Qara. Seriyozni tutib qo'yapti. Achchon. Qayna, qayna, qayna. Qutdi. Achchon var. Tonna bugun loyim. Loyim. Yegandi uydan molxonada eshikka sig'may qoldi. Eshigini buzib chiqarsin aka, xudo xolasa. Loyim, ha? Ha, aka, albatta. Ana shu boladan olib yaramas bolaga mollar katta bo'lib ketdi deb. Mana molga aytdim, hayta qizib qoldim, qara. Mana qarang. Molxonamning eshigini buzib yuboryapman deb olsin. Loyim, xudo xolasa. Qurra. Qurra. Bularni faqat aylandi ko'rsatib yuradigan bu qolar ekan-a. Yedimmi, ha? Semkani to'xtatganingiz ham kelmaydi aka. Nima bo'lyapti seriyozni? Qoyillik. Hozir endi iloji yo'q, vaqt chegaralangan. Endi bu qolamizga o'tishimiz kerak. Qani, endi ketdik. Instagramga oldik. Endi bizda bitta narsa qolibdi. Temetini, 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 temetini. Ilhom aka? Ha, aka. Esimga kelgan narsa, past narxini aytmadingiz, i bitta joyga aytmadingiz, 17 boshda. Aka, bulardagi past aka 18,5 million. 18 ga bitta yarimta chiqadi mana shu qorada. Mana shu qoradan, ha? Tepasi aka 23 millionga mol bor. Aha. Kelsin aka, savdolashamiz, tepasidagi savdolashaveradi. Telefonda aka katta mol, kichkina ko'rinadi aka. Molni ko'z bilan ko'rib, mana o'zingiz baho beryapsiz-ku. O'zi kelib ko'rsin, ha? Albatta aka, ko'z bilan ko'rganga nima yetsin? Bitta joyga Ilhom aka, bo'shatishga. Aka, mana shu qorani o'zini olsa 19,5 dan ketdi dastavkasi menga. Qo'yg'usi yo'q, ha? Bir joyga. 19,5 dan. Mana shu 17 dan olsa. Agar mabodo, mabodo Ilhomjon aka, pulim naqd. Mana deb turib, bir 10 million zakalat tashlab, mana shu qo'lingiz menga qoldi. 19 dan beraverasizmi deb qo'ysachi? Beramiz aka. Ketaveradimi? 19 dan emas, qo'shib beradi aka. Ustiga. Ustiga qo'shib beradi. Hozir. 19 dan qo'shib mana oldi, qarang. Bu qanaqa farovda aka, qarang, boshqachalik qarang. Bu angus bilan anaqa shekil. Gibrid shekil. Shekil. Shunga hayronman deb. Ha. Krasniy deyotganku uni. Krasniy. Men xonim oldichi ko'rib, o'zim boshqacha molni. O'ta qovul, hech narsaning ishi yo'q, o'ta beg'a. Qovul deysizmi? Qovul. Namangandiklar nimasi cheyvasimi? Kunganda shuna deydiga, kunganlar. Mollaringiz qovuladi, telefonga tushunmayapman, qovun nimakan deya. Ana kelishlar. O'tgan safar aytganingizga hayron qoldim. Qovun deyapsan dedim-ku. Qovul deydigan, qovul. Qovul. Ana, turishi qara. Kechirasizlar. Ketdingmi nagunga? Aka, bo'ldi, keyingi aka. Ani 3-chi partiyamizga hurmat aka, endi navbat 3-chi partiyaga keldi. Saralariga aka, saralari. Ha? Delovlariga. O'ta saralari. Haqiqiy chorva bu qolar. Xudo xolasa. Barakasini bersin. Ajjana. Hozir urdi-yu. Oyog'ini hozir urib oldi. Bitta og'riq berib keyin qaytib ketadi u. Ha? Buni qara, aka, buni qara. Ajjana vallar, tonna bo'lsin loyim. Ana bular qarang, mashalloh. Ana bu to'qonlarga qarang, ana bularga qarang. Buni qarang. Buni olayam aka, juda boshqacha mol aka. Olami? Ho'p, ola. Ha, chiqsa.
Açın ha. Çak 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 kaç oğlum. Çek çek. Hani ketti bu mu zaman? Kodumada ki göle sekin. Hama hama aslında kuzatam. Kuzatılmayan mal kalmaydı onu anlayın. Vay. Aksakalım aynı şekilde ki. O yaman eke çünkü. Bundan hem yamanları var eke. Ha? Tırış çıkartayım bunlar yani. Dili oylandı. Bunlar gelmedi sence hani ki hani? Gezine karay. Vay iki ders bitti çünkü bu bugün yine. Ona karay yine. Uzunluğu. Uzunluğu ne karay? Yehe. Ben mikizem öteye dardı legene. Boş kaçar ay ki ha. Tek ayar birin. Bu ona şeyde gibi var eke ne? Aynen. Hasan Hüseyin mi? Anam, anam mı karay? Bu da koy var, koy var, koy var. Aşağı kayırsın, TV'ye karay yürürsün. Şu, nerede zaman yürürsün, ana. Yürü, yürü, yürü. Yürürsün, yürürsün, ana. Bedellerini karan oynayıp kötü yattık ya. Şu gövdeye gelmiş, hakikaten koyu yaptı mı onu olsa? Ana. Hıccı, ana. Hıccı onu. İkilesi ne çıkıyor İlham Eke? Eke 46 milyonu kettik ikilesi, ana. 46'ge? Ha, kettik. 44'ge gidiyor hadi, 22'den. 44'ge. Ne dediniz, dua kılardı, oksa kal. Yo, yo, Eke. Malı karan, öte deli oylar ya. Kaçı pensiyasyon koşu versin? Aka, 1,5 milyon koşu versin şekilesi, 45 yarım koşu versin. 45 yarım mı? Aha. 45'ten ciddi ötü verir oğlumda koşu açı. 45'ke sılcıydı bir ama. Çünkü öngülden. Çünkü öngülden. Ha, 45'ke sılcısın bir ama. O şey aksakal telefon kıladı. Telefon kılısın. Hacıba telefon kılısın. Hacıba telefon kılısın. Ağını gelpeşez. Haydi. Kaytarın lan valla. Hacı ne öyle? Hacı ne? Hamege ne çıplı lan ki bunlar? Eke bunlar eke aldı 23 milyon eke hemen kattılar bak hani paltaraş ki. Kattılar. Ha. Bana şu olanı bir özüne eke koy. Bana şu aldı rastsiz ki olanı. Hak eke bana. Hacı ne? Bunu karar. Bunu karar. Bu kan. Karar. İnşallah. Bunu karar. Boş kaç yapalım. Aldı 23 dediniz mi? Aldı 23 milyon eke. Aha. Pes 18 milyon 18, 18 yarım milyon Allah malak. Ve son işte? 17 baş mı ya? 17 baş ya. Hı-hı. Bitecek ne çıplı şimdi eke? Eke bu yan 19 yarım eke. Şunu Kur'an'ı özüne alamam dese. 19 yarım. Aha. Kelishiladi to'g'rimi? Kelishiladi. Sanjarxon aka? Okay. Yana bir bor aka, bitta narsa. Agar 3 ta qorani bir joyga olaman desa, aha, qo'yug'isi yo'q. Qo'yug'isi yo'q. 3 ta qorada aka 47 bosh buqa bor. Aha. Bir joyga olaman desa, dastaka mendan. Xo'p. 19 milliondan ketdi. Qo'yug'isi yo'q. Ha. Bitta joyga? Bitta joyga. 19 dan. Aha. Bozorini bersin. Hayding. Xayri ham bor aka. Xayri ham bormi? Men qarang. Men 100 ming 200 ming qilmayman, hadi. Aha. 300 bin sumdan kam 18 bin 700 bin bor baraka savdoysan kartaga pulni tashlasin ketdim u. Ketdimi? Ketdi dirs. Xohlagan joyga. Men 7 raqamni yaxshi ko'raman da. 18 bin 700 dan ketdi bir joyga. Vijing. Vijing dirs. 47 boshi bir joyga. 47 boshi? Aha. Qirg'izcha so'ylab qo'ydingiz siz? Ketdi bizda. Kecha so'ylashganingiz ko'rdim sizda qattiq so'ylaysiz ekan. Haydang. Vallohi qaynaganlar aka. Molingizni qizg'onyapsizmi? Nima qilyapsiz? Buni aka, mana shu molni oling aka. Mana shu molni oling. Menga juda yoqqan bu qaka. Go'sht torib qolar. İlhom aka, hozir İlhom aka kelgan paytda ko'zatish kerak mollarni. Hajjanim, qara. 300 mingdan tushyapti. Birdaniga 300 mingdan tushyapti. İlhomim kelganda kayfiyat. Yo'q, kayfiyat aloligida uchib qolaring aka siz. Kayfiyat o'ta aloq. Kim aytayapti-da? Demak, bitgan saytemi? İlhom aka. Yo, yo, naqdi gapmi o'zi. Mana hozir bular o'y, qovog'ini bular qovog'ini savoryapmi aytgan narxi kara. Yo'q. Ha. Biz shunchalik narxtamiz g'alati o'tyapti bular. Mana buni qara. Sanjarxon aka, turishlar qara. Nechchi berasiz buni bo'yiga? Yurishlar qara. Yuraymi, yurmaymi deb hali xotirjam yuribdi-ku, qara. Mana, ana buni qara. Kameraga tushaman, qarab beraman. Oh. Hajjonim vallar. Yaxshi, to'tib chiqaramiz. Ana buni qara. Ha, ana buni. Rahom aka, chiqaramiz aka. Hozir men bitta ularni chimga qo'lay. Al, kredit uchun olamiz, shu bilan to'tadamiz. Bismillah. Oh, yeah, İlhom aka. Chempionlar da, aka chempionlar. Siz aka bular da. Chempionlar aka. Aka molda turidan bordi, asarti men deydi-yu. Asarti men. Qoyil lekin. O'xshalar qarang. Nechta soni? Aka 10 dona Qirg'iziston shvetslari. 10 dona? Aha. Yomon terilibdi lekin o'xshalar. Jonivorlar, mashalloh. O'tga borishni qarang aka bular. Ikkita kattangiz bor ekan. Ikkita katta bor, 8ta mayda bor. Ama hamas arkalar zor ekan aka. Aka pachka buqalar aka. Odamga yoqimli novoschalar ekan. Haydi. Haydi, haydi, haydi. Voy jon valla. Nech pul İlhom aka? Bular aka 8 tasini bir joyga olsa aka
12 milliondan aka. Bir joyga olsa. Shundan qolib ketdi, o'shani olib keling. Ha, o'shasi chiqsin mana. Kinaga ikkalasi haqida gaplashamiz. Haydang. Mashitga ham olay. O, ana. U ikkalasi keyin gaplashamiz. 8tasi. Bitta joyga Ilhom aka. Aka 12 milliondan ketdi. Samarqandga da mendan dastlab kelasiz mana 8 ta bir joyga. 12 dan bitta tushib gaplayman, men chiqib gaplayman. Aka tushsam bo'lmaydi aka, to'g'ri kelmay qoladi. Nimaga desam aka, bu yerda ikkita puliga yetmaydigani bor xolos. Qolgan mana 13 ketaman deganlari bor aka, bu yerda mana. Aka bozorini bersin, barakasini bersin. Qarang mana bu qolarni qarang. Mana bu qolarni qarang. Qolarni qarang. O'ynab turganlarda bular janoblar. Hajjana. Bitta tushib gaplaying. Voy, aka 12 yarim demadim, zo'r gapirdim aka. Loyim bozorini bersin. Tanlab olishgachi. Tanlab olishga aka, mana shvetga bersin aka, 12 yarim ketdi ana shunga. Tanlab olishga? Aha. 13 millionligi bor beydi. Kep aka, mana uni menga jo'nat desin, ketaveradi aka. Bo'ldi. Qara. Ofurga tashlab aka, yishini qarang bularni. Xolos. Mollardan zek qolishmasin bularga. Qara. Ikkalasi necha pul? Aka 23 ga ketdi ikkalasi. 23 gami? Ketdi. 11 dan tushyapti shunda? 11 yarimdan. 23 ga o'tib berasiz aka. O'tib beraman. Bo'ldi. 500 ming o'tib beraman ana shu kelasi. Nimadirs? Ketdi. Nega kelasini ko'rsatib kelaydimi? Bo'ldi aka. Bulardan xafa bo'lib qolmasmi? Ha, yo'q. Shuni qarang buni aka. Jinnivat. Hech yo'q o'g'lat. Nima deyapti endi kelasi aka? Aka bular xudo xolasa 30 milliondan sotilaman deyapti egasini qo'lida. Biz unaqa baho qo'yamiz. Ekoga 28,5 million qo'yamiz. Ketdi, vajing. 28,5 million. Aha. Vijing. Vijing. 28 ga. Yo'q aka. Qo'shkinga ketdi. Qo'shkinga ketdi aka. Qo'shmaydi aka. Pul yo'q boshqa aka. Telefon qilasizmi aka, kelishamiz. Bo'ldi, balki unda. Birinchi o'rinda aka muomala. Haligi gap. Muomala. Muomala, bir-birimizga tushib qolsa? Ha aka. Endi undan balki azon. To'ppa to'g'ri. Qara. Mana shu ko'g'am ko'ring aka. Janob. Bo'ldi. Ketaveradi. Ilhom aka mollar tugadimi? Tugadi aka, xudo xolasa. Xudo xolasa, kelishaveradi. Telefon qilasizmi aka? Qo'limiz ja tosh tarasida emas aka. Xayr barakasi ichida xudo xolasa. Xudo xolasa. Xush. Qurmadagi gullar xudo xolasa kelaverasizlar. Yo'llarda qilib berishadi. Lokatsiyasini aytdim, nomerlarni aytdik. Ekranda bo'ladi. Gazni bosasizlar, xudo xolasa. Ilhom aka, sizga katta xizmat aka, xudo xolasa. 24 soat xizmatdamiz aka. Bozoringiz bo'lsin. Olganingiz ham, sotganingiz ham bozoringiz bo'lsin. Xayr barakasini bersin aka. Ko'p bo'lsin. Barakasini bersin. Hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar.